ko'pchilik erkaklarda ko'raman, mana bunga o'xshash yoki bo'lmasa mana bunga o'xshash yoki bo'lmasa mana bunga o'xshash toshmalar paydo bo'ladi. Erkaklar buni allergiya deb o'ylaydi, ya'ni qichish holatlari, teridagi ozgina o'zgarishlar deb o'ylaydi. Aslida bu toshmalar virusli kasallik hisoblanadi. Viruslar hisoblanadi. Ya'ni kim bu ayrim qo'sh tirnoq ichidagi ayollar bilan aloqadan keyin paydo bo'la boshlaydi. Biroz keyin paydo bo'lganligi uchun erkaklar buni esdan chiqarib qo'yadi, buni oddiy allergiyaga yo'yib ketaveradi. Aslida bu toshmalar juda ham xavfli toshmalar hisoblanadi. Kelinglar bugun sizlar bilan papilloma va kandilomalar haqida, olat atrofida, jinsiy organlarda, umuman tanada paydo bo'ladigan papilloma viruslari yoki kandiloma toshmalari haqida ma'lumot berib o'taman. Bu toshmalar o'zi qayerdan paydo bo'ladi, bu toshmalar qanday yuqadi va bu toshmalar qanday og'ir asoratlarga olib kelishi haqida siz bugun bilib olasiz. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan papilloma va kandiloma viruslari haqida gaplashamiz. Umuman olganda bu uyatli joylarga chiqqanligi uchun erkaklar murojaat qilishga qo'rqib qoladi, hayiqib qoladi. Ya'ni kim borib qolsa shifokorga, voy u begona ayol bilan bo'lganligini shifokor bilib qoladi, u sharmanda bo'ladi. Vaholanki unday emas. Shifokorlarga uni kim bilan bo'lganligi, qachon bo'lganligi, qanaqa bo'lganligi umuman qiziq emas. Shifokorlarga uni sog'lig'i qiziqroq aslida. O'zini vaqtini o'zi ketkizgani, o'zini tanadagi qanaqadir muammosini battarroq qilgani bu faqatgina o'ziga ziyon bo'ladi. Kech borish. Umuman olganda kandiloma yoki papillomani odam papilloma virus qo'zg'atadi. Bu kandiloma yoki papillomalarga qaraydigan bo'lsak, bu teri ostidan biroz bo'rtib chiqib qolgan, mayda kichkina o'simtalarga o'xshash, nimasi bo'ladi, tugunchalar yoki ko'rinishida, tana rangidan biroz ochroq rangda o'simta bo'lib chiqib qolish. Avvaliga bitta, ikkita, keyin 4 ta, 5 ta, keyinchalik ko'payaveradi. Bu yuqumli. Mana shu qaysi joyga, qaysi teriga tegadigan bo'lsa, yoki bo'lmasam o'sha ochilib qoladigan bo'lsa va hokazo, bu ko'payib boraveradi. Albatta erkak kishida ruhiy tomonlama qo'rqinch hissini uyg'otishni boshlaydi. Va u ko'payib ketgandan keyin majbur bo'ladi shifokorga borib ko'rinishga. Yoki bo'lmasam chidab yuraveradi. Balki o'zi yo'q bo'lib qolardi. Yoki bo'lmasam internetdan qanaqadir bir mazlarni topib yoki nimadirlar samalicheniya deydi, o'zicha uni davolamoqchi bo'ladi. Hozir internet to'la, jala doktorlar yoki bo'lmasam qo'l bola dorilar tayyorlaydigan qanaqadir qo'shnilar ichidagi tabiblar, ular mana buni sursang yaxshi bo'lib ketadi degan gaplarni eshitib qoladi-da, suradida terini kuydirishni boshlaydi va bitta muammo 2 ta, 3 ta muammoga aylanib yoki umuman bir umrga bu dog' bo'lib qolishiga yoki umuman buni davolab bo'lmaslik holatiga olib keladi. Yoki terini kuydirib, trofikasini buzib, o'tgan infeksiya tushirib, bitta oddiy muammosini og'irroq, qiyinroq davolab bo'lmas holatga olib kelib qo'yishadi. Ko'pchilik so'rashi mumkin, bu qanday yuqadi? Xo'p, odam papilloma virusi teridan teriga. Ya'ni ko'pchilik erkaklar aytadi, men jinsiy aloqa qilganimda prezervativ taqib oldim-ku deyishi mumkin. Prezervativ taqqanda bu o'sha vaginani ichidagi qanaqadir mikrob infeksiyalar yuqmasligini oldini olishingiz mumkin. Lekin teridan yuqadigan virusni oldini qanaqa olasiz? Yo butun cho'pon bilan yoki bo'lmasam rezinkani butun badanga taqib olasiz. Bunaqasi bo'lmaydi. Mana shu uchun ko'pincha terlash holatidan keyin o'sha poralar ochiladi va hokazo virusga yo'l ochib beradi. Terini teriga tegishi, kontakt yo'li orqali deymiz. O'sha qovuq qismini, ayol kishining qovuq qismiga tegishi, teriga kontakt bo'lishi hisobiga bu papilloma viruslari yuqib oladi erkak kishiga. Va ko'pincha erkaklar og'riq bermayapti, muammo yo'q, faqatgina nimadirlar o'sib chiqyapti. Mana bu erkaklarni chalg'itadi, mutaxassisga ko'rinmay qo'ya qoladi. Xo'p, avvaliga bitta, ikkita, keyin g'uj-g'uj bo'lib, keyin juda ham ko'payib, bizda gulkaram ko'rinishida deymiz. Shunaqa g'uj-g'uj bo'lib ketadi. Endi ana uchlariga chiroyli bo'lganligi uchun, shoxchali bo'lganligi uchun, bir-biriga qo'shilib ketganligi uchun gulkaram qanaqa bo'lsa, gulkaramga o'xshash bo'lib ketadi. G'uj-g'uj bo'lib. Ayniqsa bu juda ham xavfli g'uj-g'uj bo'lishi. Uni davolash ham biroz qiyinroq bo'ladi. Plus ildizida ham qanaqadir qalinlash va hokazo, ildiz otib ketish va hokazo. Bundan tashqari orqa teshikka chiqish boshlaydi. Ya'ni analni atrofiga chiqishi boshlaydi. Bemor har bitta hojati uni azobli bo'lib o'tadi. Har bitta hojati qonash bilan o'tadi. O'sha orqa teshikka o'tish, buni davolashda ham ozgina biroz qiyinchilik uyg'otadi. O'shaning uchun bir dona paydo bo'lganda tezda mutaxassisga borsa, bu narsani bartaraf qilish osonroq. G'uj-g'uj bo'lib ketgandan keyin, ko'payib gulkaranga o'xshab, orqa teshigi, oldi teshigi hamma yoqqa o'sib chiqib ketgandan keyin buni davolash ham biroz qiyinroq. Albatta, kim uchun qiyin? Bu albatta bemor uchun qiyin. Buni azobi, buni vaqti, buni xarajati va hokazo har tomonlama bemorga qiyinchilik uyg'otadi. Bu papilloma virusi juda ham ko'p erkaklarga chiqqandan keyin eshitib qolamiz, guvohi bo'lamiz. Eng ko'p kuzatilgan xatolar bor.
Birinchi xatosi buni keling deydi, bir ip bilan olib tashlayman deydi yoki ip bilan bog'lab uzib olib tashlaydi yoki qo'li bilan uzib olib tashlaydi. Bo'ldi, yo'qoldi deb o'ylaydi. Yo'q. Yoki bo'lmasam, tabobatdan ming xil qanaqadir kislotalarni, bir narsalarni surib ko'raman deydi. Bu ham yordam bermaydi. Buni olib tashlagandan keyin, kuydirgandan keyin bu virus yo'qolib qolmaydi. Uni davosi bor, uni davolash kerak. Organizmni davolash kerak. Mana shu ishlar qilinmagandan keyin bitta virus yonida ikkita bo'lib chiqadi. Ikkitasi to'rtta bo'lib chiqadi. Kundan kun ko'payishni boshlaydi. Mana shunaqa holatlarda o'z boshimchalik bilan samalecheniya qilmasdan mutaxassis bilan maslahatlashish kerak bo'ladi. Davolash bir necha usullari bor. Men har bitta usulga to'xtalib o'tmoqchiman. Aynan meni klinikamda davolanadigan uslub bu lazer yordamida, albatta bu papilloma yoki kandiloma viruslarni kuydirib olib tashlash. Mana bu yo'l bilan juda ham ko'p bemorlarga yordam berganmiz. Bu qayta chiqmaslik holati, teriga albatta radiovalniy xirurgiya yoki lazer yordam teriga shikast yetkazmasdan, teri trofkasini buzmasdan, terini kuydirmasdan olib tashlanganligi uchun bemorlarda og'ir asorat yoki qanaqadir bir asoratli holatlar kuzatilmaydi. Va do'stlar, mana bunday holatlar jinsiy organga qanaqadir toshmalar chiqishni boshladimi? O'ylab o'tirmasdan, kasalligi bilasizlar, davolab, asoratini davolagandan oldini olgan ma'qul. Bitta paydo bo'ldimi, ikkita paydo bo'ldimi, tezda mutaxassis bilan bog'lang. Mutaxassis sizni qatdan nima qilding, sani bunaqa narsalar bo'lmaydi. Bu uyalishingiz faqat o'zingizga ziyon. Tezda mutaxassisga bog'lanish yoki biz bilan bog'lanish va biz sizga tezda yordam beramiz. Bu sizni shaxsingizni qatgadir yozib qo'yish, qatgadir chiqarib yuborish bilan bormaydi. Albatta bunaqa holatda sir saqlanadi va sizga tezda bu kasalligi biza boshqalarga yuqib ketmasligini, bu kasalligi oilangizga tarqalmasligingizni, bolalaringizga yoki ayolingizga yuqmasligini oldini olib qo'yishimiz kerak. Mana shunaqa holatda biz sizga tezda yordam beramiz.